Mbappe yo'q. Ikkita futbolchi diskvalifikatsiya yoqasida. Bernabeuda keskin oqshom kutilmoqda. Assalomu alaykum. Bugun Real Madrid Benfica javob o'yini oldidan tarkibiy yo'qotishlar, ehtimoliy diskvalifikatsiyalar va taktik o'zgarishlarni batafsil ko'rib chiqamiz. Videoni oxirigacha ko'ring va mehnatimizni qadrlab like bosib, kanalga obuna bo'lishni unutmang. Real Madrid birinchi o'yinda minimal ustunlikni qo'lga kiritgan, ammo final yo'lidagi hal qiluvchi bahsda Kylian Mbappesiz maydonga tushadi. Dastlab uning o'ynashi mumkinligi aytilgan edi, biroq yakunda u tarkibdan chiqarildi. Mbappe bilan bir qatorda Jude Bellingham, Eder Militao, Dani Ceballos va Rodrigo Goes ham bu o'yinda maydonga tushmaydi. Rodrigo diskvalifikatsiyasining ikkinchi o'yinini o'tkazib yuboradi. Marca va Diario AS xabarlariga ko'ra, Mbappe o'rnini asosiy tarkibda Gonzalo Garcia egallaydi. Himoyada esa jarohat olgan Dean Huijsen o'rniga Raul Asensio tushiriladi. Bu ikki o'zgarish Madrid matbuoti tomonidan deyarli tasdiqlangan variant sifatida ko'rsatilmoqda. Benfica tomonda ham yo'qotishlar bor. Gianluca Prestiani tergovdan so'ng diskvalifikatsiya qilingan. Jamoani Jose Mourinho tribunadan kuzatadi. U qizil kartochka sabab o'yinda qatnasha olmaydi. Uning o'rniga yordamchi murabbiy Joao Tralhao jamoani boshqaradi. Rafa Silva esa jarohat sabab safdan chiqqan. Vinicius Junior va Aurelien Tchouameni masalasi ham ochiq. Birinchi o'yinda olingan ogohlantirish sabab ular keyingi bosqich oldidan diskvalifikatsiya xavfi ostida. Bu esa Real uchun jiddiy risk. Benfica tarkibida Dodi Lukebakio Prestiani'ni o'rnini egallashi, Georgiy Sudakov esa Rafa Silva o'rnida maydonga tushishi kutilmoqda. O'yinning siyosiy va ijtimoiy fonini ham unutmaslik kerak. Bernabeuda irqchilikka yo'q va hurmat yozuvlari bilan tifo namoyish etilishi rejalashtirilgan. Taktik jihatdan qarasak, Mbappesiz Real tezlik va vertikal yorib kirish elementini yo'qotadi. Vinicius asosiy yukni o'z zimmasiga oladi. Gonzalo Garcia esa markazda pressing va maydon ochish vazifasini bajarishi kerak bo'ladi. Savol oddiy. Mbappesiz Real bu bosimni ko'tara oladimi? Fikringizni kommentariyda yozib qoldiring.